Nogironligi bo'lgan shaxslarning ish bilan ta'minlanish ko'rsatkichlari ortib bormoqda deya xabar beradi Ijtimoiy himoya milliy agentligi axborot xizmati. Hozirda 51 mingga yaqin bo'sh ish o'rni e'longa chiqarilgan bo'lib, 11100 nafar nogironligi bo'lgan shaxs ishtirok etmoqda. Fevral oyida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida byudjet tashkilotlariga 20 ming nafar, banklarga 1000 nafar nogironligi bo'lgan shaxslarni ishga joylashtirish vazifasi yuklatilgan edi. Hozirgi vaqtda 3119 nafar nogironligi bo'lgan shaxs ishga joylashgan. Davlat idoralari orasida Soliq qo'mitasi, Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligi va Respublika Markaziy bankida ish bilan ta'minlanish darajasi yuqori ko'rsatkichlarini qayd etdi. Navoiy, Buxoro va Samarqand viloyati hokimliklari nogironligi bo'lgan shaxslarni ish bilan ta'minlash bo'yicha tasdiqlangan rejani 100% bajargan. Asosiy rejaga kiritilmagan bo'lsa-da, agentlik qo'shimcha 129 ta vakant lavozimlarga ochiq tanlov e'lon qilgan bo'lib, hozirda ariza topshirganlarning 87 nafari ishga joylashgan.